Barchaga salom. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga O'zgalar tanasida deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Film boshida Emily ismli qiz mehmonxonada uyg'onadi. Uning yonida dahshatli qurib qolgan ayolning tanasi bor edi. Emily murdani ko'zdan kechirganida qorin qismida jarohat borligini sezadi. Shundan keyin ayol murdani bo'laklarga bo'lib salofan paketga soladi va ularni qishloq tashqarisiga olib kelib yoqib yuboradi. Emily uyiga qaytib, TV tomosha qilib o'tirganida o'zining sevgan yigiti James keladi va 3 kundan beri qayerga yo'q bo'lib qolding deb so'raydi. James Emily'ni topa olmagach, politsiyaga yo'qolib qoldi deb xabar bergandi. James qizga politsiyaga qo'ng'iroq qilib, Emily topildi deb xabar beraman dedi. Shunda ayol qo'liga ochqichni olib, Jamesni boshiga zarba berib o'ldiradi va murdani salofan paket bilan o'rab qo'yadi. Ertasi kuni Emily uyqudan turib oynaga qaraganida qo'lida chirish oqibatlarini ko'radi. Biroz vaqt o'tib, Renson ismli politsiyachi keladi va Emilydan James haqida so'raydi. Ayol politsiyachini ichkariga taklif qilib, kofe olib keladi va yoniga o'tirib, politsiyachini qo'llarini ushlaydi. O'sha onda Renson og'riqdan baqira boshlaydi va tanasi qurib qoladi. Emily Rensonning tanasini so'rib olgandi va o'zi Rensonga aylangandi. Renson tanasidagi Emily uyga benzin sochib yoqib yuboradi va o'zi politsiyachini mashinasida o'ziga yangi o'lja qidirib yo'lga chiqadi. U kafega kirib, yolg'iz o'tirgan ayolning yoniga keladi va ayolni alkogol bilan siylaydi. Ular birgalikda uzoq vaqt suhbat qurishadi va tashqariga chiqib, Renson ayoldan bo'sa oladi. Shunda uning qorin qismi qattiq og'rib qoladi. U tezda u yerdan ketib, yo'lda turgan mashina yoniga keladi va pistolet to'xtatib, ayolni ketish kerakligini aytadi. Renson mashina egasini qo'lidan ushlab, uning tanasiga aylanib oladi. Bu odamning ismi Sem edi. Sem uyiga kelib uxlaydi va erta tongda uyg'onib, ikki farzandi va rafiqasiga salom bermay ko'chaga chiqib ketadi. U mashinasida Renson kelgunicha birga o'tirgan Rachel ismli qizning yoniga borib, uning tanasiga o'tib oladi. Rachel tashlandiq joyda tunni o'tkazadi. U erta tongda uyg'onganida terisini quriy boshlaganligini ko'radi. Shunda tasvirlar bizga Robert ismli erkakni ko'rsatadi. Demak, Rachel o'z tanasini Robertga almashtirgan bo'lsa kerak. Robert o'zining sevgan insoni bilan uchrashadi va uni bag'riga bosib, "Senga yomonlik xohlamayman" deydi. U qo'llariga qaraganida terisi qurib qolgandi va qorin qismidagi og'riq ham tinchlik bermayotgandi. Shunda u sevgan ayolining yoniga chiqib, barcha haqiqatni aytib beradi. Men o'zimni kimligimni bilmayman va har kuni yangi insonlarni tanasida umr kechiraman deydi va bu holat 1954-yildan beri davom etib kelmoqda deydi. Lekin ayol uning gaplariga ishonmaydi va jahl qilib ketib yubormoqchi bo'ladi. Robert uni ketmasligini aytib yo'lini to'sadi. Shunda ayol qo'liga elektroshokerni olib, erkakka tok urgizmoqchi bo'ladi. Shunda odam ayolni qo'lidan ushlab, uning tanasiga o'tib oladi. Robert ayolni qiyofasiga aylangan bo'lsa ham, boshqa bunday hayot kechirishni xohlamaydi va butun tanasi qurib o'lmagunicha kutadi. Bizga tasvirlar erta tongni ko'rsatadi. Ayol tanasi qandaydir parda ichiga berkinadi va uning ichidan yorib chiqadi. Faqat bu safar uning tanasi qari odam ko'rinishiga aylanib qolgandi va film shu nuqtada o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, ushbu film biroz tushunarsiz holda ishlangan. Sizningcha, bu odammi yoki qandaydir maxluqmi? Shu haqida albatta o'z izohingizni yozib qoldiring. Mabodo filmni to'liq holda ko'rmoqchi bo'lsangiz, opisaniya qismidagi silka orqali o'tib, filmni Telegram kanalimizda to'liq holda tomosha qiling.